Assalomu alaykum. To'rtinchi iyul kungi Hamster Combat'ni yangi kombolari chiqdi. Shularda qaysilar ekanligini ko'ramiz. Demak, kombon olish uchun ikkinchi menyusiga o'tamiz. Birinchisi ikkita sichqonni rasmi turgan qismi mana bu. Oh and UI tamedi. Bitta darajasini levelini oshiramiz. Keyingisi specialga o'tamiz. Specialga o'tib, xo'sh, mana bu yangi ochilgan 11 levelda turgan CX Hub Istanbul deb levelini bitta ko'taramiz. Keyingisi yana bitta yangi karta ochildi. Shu kartani, yangi ochilgan kartani, yangi kartalar degan joydan levelini bitta bir marta ko'tarsak, bizga bu karta ham ochiladi. Mana bugungi ishlarni bajardingiz deyapti. E'tiborlaringiz uchun rahmat.